Muvaffaqiyat siri hozirgi zamonda ilmda deb o'ylayman. Avvallari harakat qilgan odam pul topadigan bo'lsa, hozir ilm ma'lumot kimda ko'p bo'lsa, o'sha inson kuchli bo'ladi. Master klasslarda mahorat darslarini ko'paytiramiz. O'sha Bill Gates 95 milliard dollar puli bo'lib turib, har haftasiga bittadan kitob o'qib tugatadi. Talabalik paytimizda juda ham yaxshi bir dekan muammimiz bo'lardi, To'lqin aka Cho'lliyev degan o'sha kishi. Aytgan gaplari hech esimdan ketmaydi. Muhammad Ali, siz kuniga necha betdan kitob o'qiysiz deganda, xursand bo'lib 50 bet deganman. Ishga har kuni ertalab darsga chiqishdan oldin 50 bet o'qib keyin chiqardim. Bu muntazam 100 bet, 200 bet ham bo'lardi endi o'qishga qarab. 50 bet doimiy ravishda o'qib turibmiz desam, shuni 100 ga chiqarish imkoni bormi dedi. Ha, bor desam, unda chiqaring degan. O'shandan keyin o'rtacha 100-200 bet kitob o'qishda dasturlama